Qachon yetib boraman bunaqada? Shahar markazi. Ha, sinfdosh, yaxshimisan? O'tar tashlab qo'yaman. Nima qilay mashinang bo'lsa? E, Otangga bergan mashinani maqtanib yuribsanmi? e. Ha. Bor, yo'lingdan Otamni qolma. nima aloqasi bor? Bor, yo'lingdan qolma, nima to'xtading? To'xtatding-ku. Men seni to'xtatganim yo'q. Yelkam qichidi. Otdan tushsang ham egardan tushmaysan, ey. Bor, yo'lingdan qolma. Ey, maktabni bitirganimizga 30 yil bo'ldi. Hali ham arazlab yuribsanmi? O'zing bilarsan-a? Bo'pti, yur shaharga tashlab qo'yaman, nima? Bormayman, bor ket. Cho'tdan shahargacha peshkab ketmoqchimisan? Peshkom ketaman, senga nima? E, ketaver, peshkab ketsang. Bor. Qo'pol. Biroz yaxshi gapirganga o'tirardim shu mashinangda. Qaytyapti, ha? Yaxshi gapirsang o'tiraman. Yaxshi gapirsang o'tiraman. Hali ham bo'lsa o'ylab ko'r. Jim ketasanmi? Bo'pti. Umuman gapirma. Voy. Hayda, maqtanmay ket. Ota bergan mashina. Gaplashmay ket dedim senga. Yo, o'zi o'shanda nima mandan arazlagansan? O'zing xafa qilgansan-ku. Ha, o'zing menga tegmading-ku. O'zing o'qimading-ku, dadam o'qimaganga bermayman dedilar. Ha, o'qimasam ham mana mashinam bor. O'zingni eringchi o'qigan. Mashinasi yo'q-ku. Zato o'qigan. Gaplashmay ket, maqtanmay ketgin dedim senga. Tushunma hozir bo'lmasa. O't to'xtat mashinangni. Ha, bo'pti, bo'pti. Jinni. Ziyoli. Zato o'qigan nima, gaping bormi? Alo. Kattasiz! O, Mashinam qani? yo, men mo'ykaga olib chiquvdim mashinani. Tezroq keling! Ha, To'xtat. Mashinali to'kis. Ey ular. Omadingni bersin sinfdosh. Zato bor xotinimiki bo'lsa ham. Faroz qilding xotin. Yaxshi yetib.